Qalbdan boshlayapsizlar yana. Nima bo'lyapti yana? Ha, qizim? Assalomu alaykum. Xayrli tong. Mana bugun bizni, xudo xohlasa, kichkinagina komandirovkaga yo'l oldi. Shaxmat bo'yicha To'dako'lga ketyapmiz, Navoiy shahriga. Xudo xohlasa, tushish arafasidamiz. Yo, bismillah. Esalomon borib, esalomon chiroyli o'rinlarni olib kelishni nasib qilsin. Bitta qizim Toshkent shahridan birinchi o'rin bilan chiqdi. Ha, qizim? Baletchiklar, nima deysizlar? Senlar bilan balet qilgan ketyapmiz hammamiz. Xudo xohlasa. Ilohim, esalomon yetib olinglar. Bular benzindan полный bak qilib beribdi. Mana bu yerda 166 kilometrga yetar ekan. Qani, yo'lga tushamiz. Qanchaga yetar ekan, дальний da qancha edi? Mana soat ham ровно 4:30 bo'ldi. Mana yo'lga tushyapmiz. Tong otyapti, xudo xohlasa. Esalomon yetib olib, esalomon qaytib olaylik. Ha, qizlarim, chiroyli o'rinlarni olib qaytamiz, xudo xohlasa. To'dako'lga shaxmatga yo'l olyapmiz. Duoda bo'lasizlar.